Keling, Uklon Driver ilovasida buyurtmani qanday bekor qilish va bekor qilish sababini to'g'ri tanlash bo'yicha ma'lumot bilan tanishib chiqamiz. Birinchi qadam. Buyurtma ichida amallar tugmasini bosing. Ikkinchi qadam. Buyurtmani bekor qilish tugmasini bosing. Uchinchi qadam. Buyurtmani bekor qilish sababini tanlang. Quyidagi bekor qilish sabablari mavjud. Rayder buyurtmani rad etdi, adashib olgan. Tirbandlik. Avtomobil raydersiz muammosi. Avtomobil rayder bilan muammosi. Rayder tomonidan qo'shimcha opsiyalar ko'rsatilmagan. Yo'lovchi tomonidan qo'shilishi mumkin bo'lgan qo'shimcha xizmatlar ro'yxati quyidagilardan iborat. Bu yerga sizning qo'shimcha xizmatlaringiz ro'yxati qo'yiladi. To'rtinchi qadam. Buyurtmani bekor qilishni tasdiqlash uchun "Ha" tugmasini bosing. Eslatib o'tamiz, har bir bekor qilingan buyurtma Uklon faollik ko'rsatkichini kamaytiradi.